qissasi anbiyoyi turkiy nomi bilan nashr qildirish siyosiy jihatdan ozgina muammo bo'lganligi uchun uni qissasi rakuziy nomi bilan nashr qildirishgan va fitratan bu narsani alohida e'tirof etgan. Bular yashirin tashkilot tuzishganki, manbalarimiz tashqariga chiqib ketmasligi uchun buni ham hisobga olish kerakki, 20-asr boshlanib fitrat yashagan davrni. Qanday tahlikali paytda shuncha manbani topib turib, o'qib turib, elga havola qilishi o'zi juda katta jasorat. Fitrat aytganki, nahotki Najib Osimbek Hibatul Haqoiq bilan mayli ozgina davr oldiroqda yaratilgan devon lug'ati turkni qutadg'ublikka ko'rmagan bo'lsa, chunki ichidagi so'zlari baribir turkiy yaqin-ku, shuncha so'zni shuncha xato o'qish mumkinmi degan nuqtai nazardan matnni to'g'rilab o'qigan. Faqat yana borib taqaladigan joyi ayol kishi uchun, qiz bola uchun yaxshiroq bo'ladigan soha qaysi biri? Baribir o'zingiz bilasiz, jurnalistika har holda ayol kishi uchun og'irroq ozgina. Qo'rqqanimdan o'qiganman, bilmadim endi, buni uchun rahmat aytaman. Qo'rqqanimdan o'qiganman. Ma'lum ma'noda gaplarga to'liq rioya qilmaganmiz. Hozir pushaymonman shu harakatimdan. Mani hayot tarzim to'g'ri yoki noto'g'riligini taqqoslash uchun emas. Bu menga emas, bandasiga emas. Qaysimiz to'g'ri yo'lda ekanligimiz to'g'risida. Zamonaviy adabiyotni yaxshi deysa yoki adabiy tanqid yaxshi deysa, men baribir adabiyot tarixini yaxshi soha va adabiyot yuragi sifatida baholayman. Hamroyev Oriz Guljalolovna, Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyot universitetida dotsentman, filologiya fanlari doktori. Nima uchun til va adabiyot tarixini, adabiyot tarixi yo'nalishim, adabiyot tarixini tanlaganman? To'g'risini aytganda, ilmga umuman kirib kelishim o'zi yoshligimdan bo'lgan. Chunki 2002-yilda davlat mukofotini olganman. Zulfiya nomidagi davlat mukofotini olganman adabiyot yo'nalishi bo'yicha va o'shanda universitetga imtihonsiz kirish imkoniyati bo'lganmanda. Deyarli bir oycha uyda faqat shuni bahsi bo'lgan. Chunki men jurnalistikaga qiziqqanman. Jurnalistikaga topshirsam qanaqa bo'lar ekan deb. Keyin o'ylaganmiz oilaviy o'tirib. Endi baribir yosh qiz bo'lasiz, hali jurnalistikani yo'nalishlarini, qiyinchiliklarini baribir o'zingiz bilasiz, jurnalistika har holda ayol kishi uchun og'irroq ozgina. Shuning uchun o'ylaganmizki, o'zimiz uchun muqobil yaxshiroq yo'nalish. Agar mabodo filologiya yo'nalishini tanlasam, o'zbek tili adabiyotini jurnalistlik qilishim mumkin. Shuni natijasi o'laroq o'zbek tili adabiyotini tanlaganman. Milliy universitetga topshirganmiz, imtihonsiz. Nima uchun aynan adabiyotni tanlaganmiz? Bu ham juda ko'p bahs bo'lgan. Chunki maktab davrimda faqat ingliz tilidan olimpiadalarga qatnashib yurardim, huquq bo'yicha qatnashib yurardim. Faqat yana borib taqaladigan joyi ayol kishi uchun, qiz bola uchun yaxshiroq bo'ladigan soha qaysi biri? Shuning uchun tanlaganman desam to'g'riroq bo'ladi. Va noto'g'ri tanlamagan ekanman. O'zi bizda aytishadi-ku, aksariyat holatda mehr qo'yishining asosiy sababi mehnat va tajriba va o'zingni sohangni yaxshi ko'rib qolishing. Baribir ingliz tili sohasi bo'lsa ham til bo'lgan, adabiyot sohasini har jihatdan ayol kishiga mos deb tanlaganmiz. Oilaviy tanlaganmiz. Otam, onam, hammamiz oilaviy tanlaganmiz. Shu sohani egallasak, keyin barcha orzularimga erishishim mumkin degan sabab bilan va shu sohani ichiga kirgandan keyin haqiqatda yaxshi ko'rib qolganman. O'zi hamma inson shunaqa bo'ladi. Qaysidir sohani tanlagandan keyin, shuni ichiga kirgandan keyin yaxshi ko'rib qoladi baribir. Tashqarisida turib muhokama qilishning foydasi yo'q. Ichiga kirsagina biladi uni mashaqqatini ham va mashaqqatli bo'lgani uchun ham totli bo'ladi nazarimda. Chunki oson erishilgan, oson bo'lgan narsa baribir bu mening fikrim insonning ko'ngliga u qadar o'rnashib qolmasa kerak. Chunki baribir o'rin olish uchun nimadirlarni bosib o'tishingiz kerak-da, nimadir yo'l izini qoldirish kerak. Bo'lmasa foydasi yo'q. Shuning uchun ham adabiyot yo'nalishini tanlaganmiz va Milliy universitetga kelgan paytimizda biz adabiyot darsliklarida nomlarini o'qib yurgan katta-katta olimlar, katta-katta shoirlarning o'zi darsga kirardi. Bu men uchun har kara amin bo'lganman va shukrona aytganmanki, yaxshi ham shu yerga kirgan ekanman. Chunki o'sha paytda Milliy universitetda hozir ham nimasi mavqei
juda baland edi. Chunki adabiyot sohasida adabiyot darsini shunday ochib, qaysi shoir bo'lsa, qayerni tugatganmisa, O'zbekiston Milliy universiteti jurnalistika fakulteti yoki sharqshunoslik fakulteti yoki filologiya fakulteti deb o'qirdik biz har gal. Shuni havosi bilan ham kelganmiz-da keyin. Va shu joyda qoldik ustozlarimiz sabab, ularni bergan yo'l-yo'riqlari sabab, yo'nalishlari sabab aynan shu sohaga kirdik. To'g'risini aytganda, adabiyot tarixi bu mumtoz adabiyot hisoblanadi bizda. Mana endi hamma olimlar, olimalar o'zini sohasini baribir maqtaydi, yaxshi ko'rgani uchun maqtaydi, tortib ketadi-da baribir. Zamonaviy adabiyotni yaxshi deysa yoki adabiy tanqid yaxshi deysa, men baribir adabiyot tarixini yaxshi soha va adabiyot yuragi sifatida baholayman. Chunki o'tmish bilan bog'liq, adabiyotingiz tarixi bilan bog'liq, qo'lyozma manbalar bilan bog'liq. Bu juda katta ham boylik, ham faxr, ham mas'uliyat bor-da. Dastlab bakalavr paytimda haqiqatda zamonaviy yo'nalishdan bitiruv malakaviy ish tanlaganman. Keyin adabiyot tarixi yo'nalishida, shu yo'nalishdagi ustozlarimiz tavsiyasi bilan bu zamonaviy yo'nalishda hamma ilmiy ish qila oladi. Chunki matn tushunarli, manba tushunarli. Tushungandan keyin uni tahlil qilish ham birmuncha oson va hammani o'zining tahlili bo'ladi. Bu ijtimoiy, bu hammani o'zining fikrlari bo'ladi. O'shaning uchun bu yo'nalish adabiyot tarixiga nisbatan osonroq. Har holda matn o'qitish uchun bizga yillar kerak. Sizda matn o'qish imkoniyati bor. Keling shundan foydalanaylik. Hech bo'lmasa shunga vaqt ketkazmasdan shu yo'nalishda borsangiz boshqacha bo'ladi baribir degan ruhni berishgan, pafosni berishgan. Shu asosda keyin adabiyot tarixiga kirib ketganman. Qo'limga 3-kurs paytimizda Fitratni eng eski turk adabiyot namunalari bilan o'zbek adabiyot namunalari majmuasini faksimil fotokopiya nusxasini topshirganlar ustozim Hamidulla Boltiboyev, filologiya fanlari doktori professor. 3-kursda shuni tavdil qilasiz yoz bo'yi deganlar. To'g'risini aytganda o'sha paytda baribir talabalar ustozlardan ustozlar qanaqa ustoz ekanligini muhokama qilishadi. Hozir ham shunaqa, qaysi ustoz darsga kirishdan oldin ustoz haqida to'liq ma'lumot yig'ib chiqishadi. Shunda biz ham yig'ib chiqqanmiz. O'sha paytda Hamidulla Boltiboyev rahmatli ustozimiz Begal Qosimov haqida bizga juda yuqori darajadagi ma'lumotlar kelishganki, juda qattiq o'qitishadi va 5 baho qo'yishlari ham juda qiyin deyshgan. Ayni 3-kursda kiradigan ustozlarimiz edi mutaxassis fanlarda. Domla Begali Qosimov bizga dars beradigan paytlari rahmatli bo'ludilar, Alloh rahmat qilsin. Biz endi ulardan ta'lim olish baxtiga muyassar bo'lmaganmiz. Nomlarini eshitganmiz xolos, 2-kurs bo'lganmiz. Va 2-ustoz Boltiboyev, Hamidulla Boltiboyev bo'lganlar. Va matnni berganlardan keyin buni qanaqa qilib o'qiyman? Chunki harakatlari qo'yilmagan bo'ladi. To'g'ri, uni o'qish matnni oldindan bilardik, chunki 1-2-kursimizda arab fors yozuvlari tillari o'qitilardi va uni yoshligimdan ham bilardim. Baribir ilmiy matnga, badiiy matnga u qadar hali butun boshli kitob holida kirmagan bo'lganmiz. Ustoz qanaqa qilib o'qiydi buni? Harakatlari yo'q-ku, tanvinlari yo'q-ku, qanday belgilari bor, uni qanaqa o'qish uslubi bor deb so'rashga qo'rqqanman. Qo'rqqanimdan o'qiganman, bilmadim endi. Buni uchun rahmat aytaman. Qo'rqqanimdan o'qiganman va shuni to bitiruv malakaviy ishigacha tayyor qilganmiz, ustozga berganmiz, keyin nashr qilganmiz. U birinchi ishlarimizdan bittasi bo'lgan shu narsa. To'g'ri, endi u paytda 2008-yillari nashr qilingan. Yosh bo'lganmiz, hali matnga endi kirib kelgan holatda bo'lganmiz. Hamma odamda yoki hamma matn o'qiganda nimadirlar kamchiliklar ketishi mumkindir, lekin har holda yillar davomida shu sohani ichiga kirib, masalan, nomzodlik ishim matnshunoslik yo'nalishida bo'lgan, Fitratni mana shu ikki majmuasini degi matnlarni qaysi qo'lyozmadan foydalanganligini o'rganganman. Shu yo'nalishda ketganman. Matnni ichiga kirgandan keyin doktorlik ishim mumtoz qofiya bo'yicha bo'lgan, arab fors qofiyasi, keyin turkiy qofiya bo'lgan va arabiy forsiy nimalarni, matnlarni, turkiy manbalarni qiyoslab turkiy qofiyani o'ziga xos xususiyatlari bo'yicha ish qilganmiz, ilmiy ish qilganmiz. Ungacha ustozlarimiz o'sha biz havas qilgan, biz hayiqib turgan, hatto eshigning tagida chiqishlarini yoki nimadir so'rash uchun 2 soatlab poylab turgan. Hozir aytsangiz ishonishmaydi, rostdan bizda shunaqa bo'lgan. Hozir ham biz kafedrada ustozlar talabalar birdan so'rab ketib qolsa, shu ustoz bormilar, telefonlarini bering, telefon qilaylik desa, hayron bo'lamiz haqiqatdan. Biz eshigining tagi chiqishlarini aytib chaqirib yuboring shu ustozni deyishga qo'rqardik. Bilmadim, hozirgilar eshitib turib balki g'ayritabiiy holatda qabul qilishar, lekin rostdan shunaqa bo'lgan. Hozir
boshqacha endi bilmadim. Xullas biz shu muhitda katta bo'lganmiz. Ustozlarimiz shunaqa tarbiya berishgan va Allohga shukrki, ana shu ustozlar bilan hamnafas birgalikda bugun faoliyat olib boryapmiz va haligacha ularni aytgan so'zlari, haligacha ularni o'rgatgan o'gitlari bizga foyda. Esimda bor, birorta fan, mana deylik adabiyot tarixidan mashg'ulot bo'lsa, o'sha fan doirasida bizga 20-30 talab asar topshirishni majburiy qilib berishardi va shunga qarab bahoyimiz chiqardi. Biz eshigin tagida ustozlarga shu asarlarni topshirish uchun poylab turardik, soatlab poylab turardik. Qaytardik, qaytarishardi qaysidir savolning javobini bilmasak. Endi bu hayotda vaqtingiz bo'ladi ba'zi bir manbalarni to'liq ko'rib chiqishga, vaqtingiz bo'lmaydi, oila bor, farzandlaringiz bor, ish bor, har xil vaziyatlar bo'ladi. O'sha manbalarni qayta o'qib chiqish zarurati bo'ladi, lekin ba'zan imkoniyat bo'lmay qoladigan holatda o'sha yoshligingizda, talabaligingizda ustozlaringiz sizdan qattiqroq mas'uliyat bilan so'ragan narsalar esingizda qolib ketganda, o'sha bazalar bizga haligacha yordam beradi. Biz qayta-qayta o'qiymiz, qayta-qayta o'rganamiz, lekin baribir qaysi uslubda, qaysi yo'nalishda o'rganganimiz shu ustozlarimizning yo'li o'zi aslida. Dastlabki nomzodli ishim Fitratda majmualari, o'sha inglischa turk adabiyot namunalari bilan o'zbek adabiyot namunalarini ichidagi manbalarni Fitrat qaysi qo'lyozmadan foydalangan degan tadqiqni olib chiqish bo'lgan, qiyosni olib chiqish bo'lgan, Fitrat qaysi manbadan foydalangan. Bu mavzu o'zi bakalavrlik ishimdan boshlab o'zi inglischa turk adabiyot namunalari majmuasini o'rganganman. Faqat unda Fitratni tasniflash tamoyilini o'rganganman. Magistraturada o'zbek adabiyot namunalari majmuasini o'rganganmanda. Lekin nomzodlik ishida uni matnshunoslik nuqtai nazaridan o'rganganmiz. Buni adabiyotshunoslik uchun qanaqa ahamiyati bor? Adabiyot tarixida eng eski turk adabiyot namunalari bilan o'zbek adabiyot namunalari majmuasini dastlab man nashrga tayyorlaganman. U nashr qildirilgan, hozir yaqin kunlarda uni ikkinchi qayta nashri e'lon qilinyapti, xudo xolasa. Va bu shaxsan o'zim shu matnlarni ichiga kirganda adabiyotshunoslik uchun, adabiyot tarixi uchun juda ko'p narsa berganiga guvoh bo'lganman. Nimaga? Sababi 20-asr boshlarida adabiyotshunoslarimiz juda yaxshi bilishadi. Bizda Rossiya bosqini payti va millatni o'zlik o'ldirilayotgan paytda qancha-qancha qo'lyozmalarimizni, adabiy matnlarimizni, parchalarimizni olib ketilayotgan paytda ular juda yaxshi bilishgan bu qo'lyozmalar, bu mumtoz matnlar, bu adabiyot namunalari insoniyat o'zligi, millat o'zligi ekanligini juda yaxshi bilishganda va ularni aksariyatini olib chiqib ketishgan. Va Fitrat dastlabki olimlardan biri sifatida, qomusiy olim sifatida mana shu olib chiqilayotgan qo'lyozmalarni o'zimizda saqlab qolish imkoniyatini qidirgan va shularni xalqqa yetkizsa, ommaga yetkizsa, omma shu adabiyotlar haqida ma'lumotga ega bo'lib qolsa, ya'ni shov-shuv bo'lsa, atrofga ovozi bo'lsa, bu qo'lyozmani o'zimizda olib qolish imkoniyati bo'lgan. Va Fitrat Qutadg'ublik asarini ayni bizda adabiyotshunoslarimiz juda yaxshi bilishadi. Namangan nusxasini Fitrat topgan deyishadi. O'zi aslida Namangan nusxasi haqida Valizoda ma'lumot bergan, faqat Fitrat uni ma'lum muddatga olib turgan, bir hafta 10 kunga bir o'rganib chiqay, keyin qaytarib beraman bahonasi bilan va uni o'rganib chiqish asosida bu Yusuf Xo'jayevga kelganini, Qutadg'ublik asari ekanligini ma'lum qilgan va shu asosda qo'lyozma o'zimizda qolgan. Va bular yashirin tashkilot tuzishganki, manbalarimiz tashqariga chiqib ketmasligi uchun ota-bobolarimiz qo'lda saqlanayotgan manbalarni, qo'lyozma manbalarni o'rganishgan, tadqiq qilishgan va ularni endi matbaa kirib kelgan paytda, toshbosma litografiya, gazeta, jurnallar kirib kelgan paytda ommaga yetkazish maqsadi bilan maqolalar e'lon qilishganda va shu orqali bu qo'lyozmalarimizni o'zimizda saqlab qolish imkoniyatiga ega bo'lishgan. Xojani Muftoxil Adil Gulzor asarlarini men o'zim shaxsshunoslik institutiga o'sha qo'lyozmalar institutda saqlanayotgan nusxasini, Fitrat foydalangan nusxasini ko'rganimda Fitrat domla taqdim etdi degan o'sha jumlani ko'rib qolganman. Juda katta faxr bo'lgan. Chunki bu qo'lyozmani ham o'sha Fitrat aynan kutubxonaga taqdim qilganligini ochiqlaganmiz. Mana shu o'zbek adabiyoti namunalari majmua bu xrestomatiya. Bizani o'zbek adabiyoti tarixi bo'yicha hozir maktab darsliklarida yoki universitet darsliklarida majmualar bor-ku, muallif va uning asarlaridan parcha keltiriladi. Fitrat o'zbek adabiyot namunalari mana shunday majmua. Bu majmuada Fitrat eng qadimgi davrdan boshlab, Urxuyensiy bitiktoshlaridan boshlab to o'zining davrigacha bo'lgan namunalarni ijodkorlarning asarlaridan namunalar berishni maqsad qilgan.
Lekin afsuski ikkinchi qismini jadidchilikkacha bo'lgan davrni tuzishga ulgurmagan, Boburni Bobur nomasi bilan birinchi qismi yakunlangan. Lekin har holda Urxu Yensey bitiktoshlaridan, Kultigin bitiktoshdan boshlab Bobur nomagacha bo'lgan davrda yashagan ijodkorlarimiz asarlaridan parchalar bergan. Keng kitobxon ommasi mana shu majmua orqali mana shu ijodkorni qanday asari borligini bilgan va buni matbuot orqali e'lon qilgan. Buni fitratda e'lon qilishining yana bir sababi ayni davrda tojik adabiyotida, tatar adabiyotida va turk adabiyotida fitratga parallel ravishda shunaqa majmualar yaratilgan. Va ular bilan fitrat hamnafas, Fuat Kuprulov bilan, Sadriddin Ayniylar bilan hamnafas ravishda fitrat ham o'zbek adabiyot namunalarini yaratganki, xalqni madaniyatli qilish uchun, xalqni ma'naviyatli qilish uchun va o'zini boyliklari bilan tanishishi uchun. Bu majmua 28-yinchi yilda tuzilgan bo'lsa, hali Urxun Yensey bitiktoshlari haqida, Kultegin Tunyuqov bitiktoshlari haqida tor doiradagi mutaxassislar bilardi. Lekin qarangki, fitrat o'zini davrida birinchilardan bo'lib o'sha bitiktoshdan namuna, o'zini haqiqiy holatidan namuna va yonida uni nasriy bayonni bergan, o'zi qilgan nasriy bayonini Kultegin bitiktoshdan. Bu zamonasining eng oldi odamlari qilgan ishdan dalolatdi baribir. Chunki hali Urxun Yensey bitiktoshlarini tor doiradagi mutaxassis bilmasdan turib, hali ko'pchilik o'sha Radloflar, Milyaranskiylar, Tomsonlar bular hali endi o'qib, o'rganilgan bo'lib turib, xalqqa taqdim qilyapti fitrat. Alpomish dostondan parcha beryapti. Dada Qo'rqit kitobidan parcha beryapti. Bizda Alpomishning o'g'iz versiyasi sifatida keltiriladi. Turk adabiyoti sifatida namuna beryapti. Devon lug'ati turk asaridan parcha beryapti. Yusuf Xos Hojibdan, Hibbatul Haqoiqdan parcha beryapti. Namunalar e'lon qilyapti. Qanaqa asarlarimiz bor? Yasoy hikmatlaridan beryapti. Boqirg'on kitoblaridan beryapti. Hamma ijodkorlarning asarlaridan ma'lumot beryaptiki, bizni oldimizda turgan maqsad fitrat qaysi qo'llazmadan foydalangan shularda degan. Va nima bo'yicha biz ikki yo'nalish bo'yicha borganmiz. Fitrat foydalangan qo'lyozma nusxalar va bugungi nashrdagi farqli holatlar. Fitratni o'zbek adabiyot namunalari o'rtada turganda va fitrat qaysi qo'lyozmadan foydalangan va bugungi matn va fitrat majmuasidagi matn o'rtasida qanaqa farq bor? Fitrat qanaqa matnshunos olim edi? Va holanki o'zbek adabiyot namunalarida fitrat matnshunos sifatida matnni bermagan. Uni maqsadi kitobxonga adabiyot tarixiga oid materiallarni tanishtirish bo'lgan xolos. Chunki ba'zi bir ruboiy g'azallarni yoddan keltirgan. Jumla o'zgarib qoladi yoddan keltirsa yoki qaysidir bayt tushib qoladi, qisqaradi. Yod holda kelganda qaysidir so'zni o'zi qo'shib yuborgan bo'ladi. Bunaqa jumlalar ko'p, chunki fitratning maqsadi uni matn jihatdan ilmiy tanqidiy matnni yaratish bo'lmagan. Shunchaki shu manbani xalq bilsin, shunaqa asarlarimiz borligini deb. Saddi Iskandariyni Iskandarnomadan deb beradi. Masalan, toshbosmalarni ko'radigan bo'lsak, o'sha davrda nashr qilinilgan toshbosmalarni ko'radigan bo'lsak, hamma matnlarni ichida Sa'd Iskandariyni degan jumla kelmagan. Hammasida Iskandarnomadan deb bergan. Masalan, Qissas Rabg'uziydan parcha keltiriladi. Qissas Rabg'uziy asari to o'sha 20-chi asr boshlarigacha Qissas Anbiyoi turkiy nomi bilan kelgan. Lekin toshbitiklar paytida, o'sha matba paytida, litografiya kirib kelgan paytdagi nashrlarda Qissasi Anbiyoi turkiy nomi bilan nashr qildirish siyosiy jihatdan ozgina muammo bo'lganligi uchun uni Qissasi Rabg'uziy nomi bilan nashr qildirishgan va fitrat ham bu narsani alohida e'tirof etgan va toshbitiklarda, toshbosmalarda, to'g'ri aytganda toshbosmalarda aynan shu Qissasi Rabg'uziy shaklda ketgan. Unda ham fitrat aynan matnni berishni maqsad qilgan. Shunchaki matnni bermagan, to'g'ri men aytayapman, fitrat bu yerda matnshunoslik, matnshunosman deb matnni bermagan deyapman-u, lekin har holda yuzaki matn bermaganda matnni to'g'ri va to'liq, hattoki pastda izohlarida biz havola deymiz, snuskalar deymiz, o'sha havolalarda har bitta so'zni tadqiqini ishlab chiqqan. Masalan, Hibbatul Haqoiqni matnni berayotgan paytda ayni davrda parallel ravishda Najib Osimbegam Hibbatul Haqoiqni nashr qildirgan bo'lganda ichida xatolari bo'lgan. Fitrat aytganki, nahotki Najib Osimbek Hibbatul Haqoiq bilan mayli ozgina davr oldiroqda yaratilgan devon lug'ati turkni xutatg'ublikka ko'rmagan bo'lsa, chunki ichidagi so'zlari baribir turkiy yaqin-ku, shuncha so'zni shuncha xato o'qish mumkinmi degan nuqtai nazardan matnni to'g'rilab o'qigan. Vijdoni qabul qilmaganki matnni noto'g'ri berishga. Va matnni to'g'rilab berib 15 tacha so'zni xatosini ko'rsatganda hammasini to'liq keltirib o'tirmadim degan.
Ya'ni shunch majmuani xristomatiyadagi matnlarni shunchaki bermasdan har bitta so'zi ustida tadqiqot olib borgan. Bu juda qiyin. Biz hazillashib adabiyotshunoslar aytamiz, kafedradagi ustozlarimiz umuman aytamizda, adabiyot tarixini o'qimoqchi bo'lsang, fitratni o'qib chiqsang, fitrat maqollarini o'qib chiqsang bo'ldi. Chunki fitrat adabiyot tarixini hamma yo'nalishida maqola yozgan, ilmiy tadqiqot olib borgan va hamma ma'lumotni topa olasan. Ba'zan o'zim ham xijolat bo'laman, dars jarayonida adabiyotlar ro'yxati yozdiraman. Fitrat deyishki, chunki ko'pchilik biladi, men fitrat bo'yicha tadqiqot olib borganman, go'yoki o'zimni tadqiqotimni tavsiya qilganday bo'laman. Fitrat maqollarini tavsiya qilamiz, o'sha 5 jildliklarni va bu bejizga emasda, chunki hamma mavzuni topsangiz bo'ladi. Navoiydan, Fuzuliydan, fors adabiyotidan topsangiz bo'ladi, musiqa ilmidan topsangiz bo'ladi. Darsliklar bo'yicha ham yoki sarf va nahv bo'yicha ham, morfologiya bo'yicha ham, Umar Xayyom bo'yicha ham hamma yo'nalishdagi o'sha tadqiqot obyektlarini qidirsangiz, fitratdan chiqadi. Mayli, qaysidir joylarida fitrat yanglishgan bo'lishi mumkin, qo'lida manbasi bo'lmaganligi uchun, chunki biz hojani o'rganayotgan paytimizda davrni fitrat xato berganligini ochiqlaganmizda yanglishgan joyda, chunki Muftoqul Adilni boshlang'ich qismida Shahzoda Temurga bag'ishladim degan joyi borda, endi hojani shunda Shahzoda Temur nomi bilan Shayboniyxonning o'g'li bor, shunga bag'ishlangan aslida bu kitob, faqat endi fitrat shu joyda ozgina yanglishib 14-asrda yaratilgan aniqa Temur degan so'ziga nima qilib e'tibor berib yanglishgan joyi bo'lgan 16-asr yaratilgan. O'zi aslida aytmoqchimanki, ba'zi bir joylarida qo'lida matn bo'lmaganligi uchun, manba bo'lmaganligi uchun taxminiy munosabat bildirishga majbur bo'lgan. Chunki ba'zi o'rinda aytgan, masalan, qo'limizda Temur tuzuklaridan boshqa manba bo'lmaganligi uchun shuni berishga majbur bo'ldik, boshqa aniq manba topolmadik degan joylar bo'lgan. U ham buni ham hisobga olish kerakki, 20-asr boshlanib fitrat yashagan davrni qanday tahlikali paytda shuncha manbani topib turib, o'qib turib, elga havola qilishi o'zi juda katta jasorat. Va men faxrlanaman ana shu fitratni matnshunos, qo'lyozma ustasi sifatida, matnshunos olim, manbashunos olim sifatida aynan mana shu nomzodlik ishimda o'rganganimdan faxrlanaman. Matnshunoslik yo'nalishida ustozlarimiz, olimalarimiz juda yaxshi bilishadi. Matnni bitta joydan topish mumkin emas, qiyin bu. Ayniqsa mana tanlagan mavzuyizga ham bog'liqda bu. Masalan, tanlagan mavzuyingiz Xorazmda yashab istiqomat qilgan bo'lsa yoki Buxoroda yashagan bo'lsa, matnni o'sha yerdan qidirishingiz mumkin bo'ladi. Lekin fitrat Turkiyada yashagan, Moskvada bo'lgan, Samarqandda bo'lgan, Buxoroda, Toshkentda, o'shaning uchun manbalarni qidirganda shu hududlardagi manbalar bilan ham qiziqamiz. Ya'ni Turkiyada fitratni manbalari juda ko'p va Turkiyada nashr qilingan asarlari ham ko'p. Men tadqiq qilgan majmuani ichidagi matnlarning aksariyati Turkiya, keyin o'zimizning shaxsshunoslik institutiga manbalardan foydalanganmiz. Moskvadagi qo'lyozmalarga yo'q degan taxmin bilan, chunki manbalarni o'rganishingiz chog'ida qaysidir olimlar yoki fitrat o'zini birorta biografiyasida ham qayerda yashagan va qaysi qo'lyozmadan foydalanganligi haqida urg'u berib ketgan bo'ladi. Lekin shu adres, ya'ni Moskvada qo'lyozmasi bor degan adres bizda chiqmagani uchun u yerda shug'ullanmaganmizda, u yerdan qidirmaganmiz. Aksariyatini Turkiyadan, Turkistondan, Qozog'istondan keyin o'zimizni shaxsshunoslik institutidan qidirganmizda baholi qudrat. Uni ichida topilmaganlari ham bor. Ya'ni biz fitrat qaysi qo'lyozmadan foydalanganligini aniqlanmaganlarimiz ham bor. Bu keyingi ishlarimiz uchun nima saqlab turibmiz, uni zaxira qilib saqlab turibmiz. Ya'ni manba bilan solishtirasiz, boshqacha chiqadi. Va qidirasiz, bu matnshunoslik, manbashunoslik ishi umuman ilm ish tugaydigan jarayon emasda, o'sha tugamagani uchun ham qiziq, tugamagani uchun ham yaxshi. Chunki bu muallifni o'zi agar kelib aytmasa bu narsani, men shu nusxadan foydalandim, men bu yerda saqlanadi degan gapni aytmasa, demak qolgan hammasi taxminiy harakatlardan iborat bo'ladi-da. Uni o'rganishingiz yoki hujjati bo'lishi kerak, o'zi aytgan jumlasi bilan hujjati bo'lishi kerak. Agar hujjati bo'lmasa, biz matnni ichini solishtirib bir xilligini ko'rib, demak fitra shundan foydalan ekan, ayni davrda shu joyda yashaganmi, qayerdan kelib qolgan degan tadqiqotlar keyin bu manbadan foydalangan degan xulosani berishi mumkin-da sizga. Bo'lmasam hammasi sizni yaqiniy o'sha manbaga xulosaga yaqiniy taxminingiz bo'ladi, xulosangiz bo'ladi-da. Baribir hech qachon
davr oldiroqda bo'lgandan keyin bo'ldi shu nusxa o'zini qo'lida bo'lgan. Qachon uyida bo'lsa yo o'zini oilaviy xazinasida saqlanayotgan bo'lsa yoki yuqorida aytdim fitratda o'zini nimasi bilan fitrat domla taqdim qildilar degan so'zlar bo'lmasa qolgan o'rinlarni biz manbasini solishtirib demak shundan foydalangan ekan deymiz. Va yana bir narsa borki bu majmuani yaratganda Toshkent Samarqandda yaratilgan shu hududni olganmiz manbasini. Ko'rayotganda va bitta quvonarli jihat borki biz masalan Boburni she'rlarini solishtirayotganda Kuprulini Fuat Kuprulini turk olim Fuat Kuprulini majmualarini ham ko'rganmizda va shu joyda Fuat Kuprulu aytib o'tgan Fitrat domla menga yordam berdilar shu kit manbalardan foydalandim degan yoki Husayn Bayqaroni devonidagi g'azallardan foydalangan paytimizda Juzjoniyni nashrini solishtirayotgan paytda Fitrat domlaga murojaat qilganliklarini aytgan. Bular demak parallel ravishda ishlangan, undan foydalangan va keyingi jarayonlar, fitratdan keyingi jarayonlar. Va biz tadqiqot ishida shularni o'rganishga, tadqiq etishga harakat qilganmiz, baholi qudrat. Bilasizmi, endi har bitta inson baribir oldida boshiga tushgan voqeasiga qarab, boshdan o'tkazgan jarayonlarga qarab fikrlaydi-da baribir. Nazarimda Alloh menga men o'zi Alloh sevimli bandasiman deyman har gal. Chunki juda yaxshi muhitda katta bo'lganman va oilaviy sharoitim ham juda yaxshi muhitda. Qiynalmaganman desam ham bo'ladi. Agar ilm yo'lidagi qiyinchiliklar qiyinchilik deydigan bo'lsa, uni men qiyinchilik hisoblamayman. Maza qilaman qaytanga, unaqa narsadan. Oson bo'lsa yoqmaydi. Qiyinroq bo'lsa yaxshi. Chunki oson narsani hamma qila oladi. Qiyinroq, murakkabroq bo'lgan narsa ga hamma ham qo'l uravermaydi. Shu yo'nalishni yaxshi ko'raman nimagadir. Mani fan doktorlik ishim ham qofiya bo'lgan himoya qilish jarayonim ham, uni ishlash jarayonimda ham ilmiy jihatdan juda qiynalganman, ijobiy ma'noda qiynalganman, chunki mutaxassis yo'qligi uchun arabiy, forsiy atamalar aksariyati ilmiy atama ular. Qofiyaga oid ilmiy atamalar bo'lganligi uchun mutaxassislardan arabiy, forsiy qo'lyozmani, matnni tarjimasini chiqarsam, so'rasam, o'zimiz bilamiz, lekin baribir sof mutaxassislardan so'rasak, arab tili, fors tili bo'yicha o'zimiz bilamiz, hamin qadar, lekin yana ham tushunmagan joylarimizni so'rasak, ular bergan tarjimalar ham g'alati chiqib qolgan, chunki ilmiy matnda uni atamasini tushunmasangiz, uni qoidasini tushunmasangiz, foydasi yo'q u tarjimani. Badiiy tarjima bor, ilmiy tarjima bor, ilmiy tarjima qiyinroq baribir. Shu joyda ozgina qiynalmagan bo'lsam, keyin oxir o'zim ustozlarni yordami bilan o'zbek tilidagi ba'zi bir matnlardagi ilmiy ma'lumotlar bilan solishtirib, keyin o'zim yo'nalish topib olganman-u, baribir bunga o'zim emas, ustozlarni nimasi bilan tavsiyasi, yo'l yo'rig'i bilan tabiiyki va shu joydagi qiyinchilikni aytmasa, yo'q, qiynalmaganman hech ham. Chunki oilaviy sharoitimda menga bunga sharoit yaratib berishgan. O'qishimda ham farzand tarbiyasida ham farzand tarbiyasida ma'lum ishlashimga to'g'ri kelgan, ilmiy ish qilishimga to'g'ri kelgan. Lekin buni ham qiyinchilik hisoblamayman. Farzandlarimiz uxlagan paytda, kechki payt qilaveramiz, qilinadi dars. Boshqa iloji yo'q. O'shaning uchun o'ylaymanki, inson oldiga qo'ygan maqsadi va u tushadigan muhitam juda katta ahamiyatga ega. Masalan, men hozir indolmasligim mumkin bu borada. Nima uchun? Chunki oldimda hech ham qarshilik bo'lmaganda. Bo'ldi, sen qilmaysan bu ishni. Bo'ldi, to'xtasasan deb yoki onam tomonidan yo otam tomonidan yo xo'jayinim tarafdan yo qaynona qaynatam tarafdan bolaga qaraysiz, bo'ldi, o'tirasiz, uyga qaraysiz degan narsa bo'lmaganligi uchun gapirolmayotgandirman. Demanda unaqa vaziyat hech bo'lmagan. Nimaga kiraman? Doktoranturaga kiraman desa, eplasang kiraver. Deyishgan. O'zimga tashab qo'yishganda, agar mabodo eplomasam gap eshitardim tabiiyki, yig'ishtirib qo'yardim tabiiyki, lekin shu bo'lmasligi uchun harakat qilganman. Qolgan ijtimoiy sabablar deymizmi, ba'zi bir holatlar deymizmi, ular kamchilik emas, hamma nima qiyinchilik emas, hamma oilada bo'ladigan vaziyatlar. O'shaning uchun Xudoga shukr qilamanki, shu muhitmanda juda yaxshi bo'lgan va ana shu muhitni yaratib berishgani uchun ham har doim boshim yerga tekkuncha rahmat ta'zimdaman. Endi bu nimaga ham bog'liq? Chunki
ilmni mohiyatini bilgan odam, ilmini foydaligini, afzalligini bilgan odam qarshilik qilmasa kerak o'zi. Chunki agar mabodo men o'qisam yoki men ilmiy ish qiladigan bo'lsam, farzandlarim meni orqamdan ergashadi-ku baribir. Shuni yaxshi bilishgan. Chunki oilada qanaqa ish qilsangiz, baribir farzandingiz sizga ergashadi. Bekitmoqchi bo'lsangiz ham ergashib ketaveradi o'z-o'zidan tabiiy jarayon sifatida. Xuddi biologik jarayonday bolangiz ham nima ish qilsangiz shunga qarab ergashib ketaveradi-da baribir. Shuni balki bilishgandir. Chunki men eng qo'rqadigan narsam ma'rifatsizlik va jaholat. Dunyoda hamma kamchiliklarni, hamma xunrezliklarni, hamma falokatlarni sababi o'zi ilmsizlik hisoblanadi. Chunki o'zim shunaqa vaziyatlarga tushib qolaman, mana bo'ladi-yu hayotda. Masalan, farzandim kasal bo'lib qolganda, shifoxonada yotishimizga to'g'ri kelib qolganda, yoki qayerdadir o'tirishlar, uchrashuvlar yoki kimlardir bilan suhbatda insonlar bilan gaplashganda birdan yuragim orqaga tortib ketib qolgan odamlarni fikrlashdan yoki hayot tarzini ko'rib qo'rqib ketganman. Bu mani hayot tarzim to'g'ri yoki noto'g'riligini taqqoslash uchun emas. Bu menga emas, bandasiga emas, qaysimiz to'g'ri yo'lda ekanligimiz to'g'risida. Lekin har holda bu oddiy muammo ilm bilan ilmni bilish orqali hal qilinish mumkin bo'lganligini bilishmayotgani juda odamni achinarli ahvolga tushib qolgan. Men bolam bilan shifoxonada yotganimda unga qarash uchun emas. Mani atrofimdagi bolalarni farzandini deylik dori-darmon bilan o'qimasdan turib berib qo'yishi, fikrlashdagi ilmsizliklarni ko'rib, shuni orqasidan bolasini kasal qilib qo'ygani, shuni orqasidan hayoti achinarli holatga kelib qolganligini ko'rib qo'rqib ketganman. Bir gapirganman, baribir tushunishmas ekan degan xulosaga kelganman. Chunki ichiga kirib ketib qolishganda, uni chiqarib olish uchun yo to'liq muhitni o'zgartirish kerak bo'ladi, ilmga kiritish kerak bo'ladi yoki yoshlikdan shunaqa qilib tarbiyalash kerak bo'ladi. Iloji yo'q, chunki suyak qotib bo'lgandan keyin uni to'g'rilash qanaqa qiyin. O'shaning uchun bu ilmsizlik juda katta jaholat hisoblanadi. Hamma sohada, ijtimoiy sohada ham, tibbiyot sohasida ham, ilm-fan sohasida ham juda katta qo'rqinchli falokatlar hammasi ilmsizlikdan. Ilmni kuchi ham ruhiyatingizga oziqa beradi, ham yashashingizga oziqa beradi va atrofda bo'ladigan munosabatlar yoki atrofda bo'ladigan sizga nisbatan masalan bo'ladi-yu, hamma inson har xil, hech kim bir xil bo'la olmagan, barmoq izi har xil bo'lgan deb umuman foydasi yo'q baribir. Fikrlar har xil bo'lishi tabiiy holat. Fikrlar to'g'ri kelmay qolgan paytda siqilib o'tirishingizga to'g'ri keladigan bo'ladigan paytda ham agar ilm odam bo'ladigan bo'lsangiz, shu sizni qutqarib ketib chiqib ketib qoladi baribir. Haqiqatga yetish, haqiqatga erishishingizda ham, ruhiy oziq olishingizda ham, o'zingizni hayotga yana qayta tayyorlashingizda ham, bolalaringizni tayyorlashingizda ham ilmning o'rni juda katta. Yashash bilan yashash farqi bo'ladi. Endi bilmadim uni boshqalar qanaqa tushunadi-ku, lekin har holda men ilmni baribir baxt deb bilaman. U bejizga insoniyat hayvonotdan ilmi bilan tafakkuri bilan farq qilgani bejizga emas. Men agar imkon bo'lganda ilmni eng katta mo'jiza degan bo'lardim baribir. Agar to'g'ri yo'lda ishlatilinsa, to'g'ri yo'lda manfaatli foydalanilsa, lekin chunki ilmni bir odam qiladi, baribir unga subyektiv munosabat qo'shiladi. Chunki men yangilik qiladigan bo'lsam, men chiqargan xulosa bu mani subyektiv munosabatim bo'ladi va uni to'g'ri noto'g'riligini ham vaqt, hatto o'zimga ham ko'rsatib qo'yadi. Men shu joyda noto'g'ri o'ylabman ekan. Vaqt kerak ekan, tajriba kerak ekan deb masalan-da endi. Xuddi anu ovqat yeyayotganingizda yosh bola bo'lganda oshqozon hazm qiladigan yengil narsalar bor va keyinchalik og'ir narsalarni ham hazm qila boshlaydi-yu. Uning uchun tanani rivojlanishi kerak bo'lganda ilmda ham o'zingizga kerak bo'lsa xulosalaringizga qarshi chiqishingiz uchun yoki kimdir chiqargan xulosani to'g'ri yoki noto'g'riligini bilishingiz uchun ham quvvatlanish kerakda ozgina. Hatto o'sha qadim zamonlarda ham, qadim zamonlardan ham bugungi kungacha qancha buyuk daho ijodkorlarimiz, olimlarimiz o'tishgan bo'lsa ham, haligacha nima uchun ilm to'xtab qolmagan? Agar ular hammasini qilib ketganda bugun hech narsa qolmagan bo'lardi-ku. Demak, bu ilm har doim qazilaveradigan, qancha qazilgan sayin tagidan tiniqroq va muzdayroq suv chiqadigan quduq. O'zi mana tadqiqot qilayotgan paytingizda oldingizda manba kelib chiqaveradi. Men yangi narsalarni topib olaverasiz. Ayni kunlarda, masalan, ayni kunlarda nima bo'yicha matbuot bo'yicha 20-asr matbuoti bo'yicha, gazeta jurnallar bo'yicha
Unga ham fitrat sabab, matbuot bo'yicha, fitrat bo'yicha birorta arxiv hujjati bormikan deb arxivlarni o'rganib yurgan paytimda matbuotda nahotki birorta boshqa matbuotda fitrat haqida hech narsa chiqmagan bo'lsa, faqat o'zini ilmiy maqolalari bormi degan nuqtai nazardan matbuotni qidirayotgan paytimda, masalan, bizda 20-asr boshlarida nashr qildirilgan o'zbek yosh shoirlari majmua bayozlari bor-da, cho'lponlarni, Usmon Nosirlarni, Elbeklarni, Botularni she'rlari chiqqan. Shuni ko'rayotgan paytimda 26-yilda chiqqan o'zbek yosh shoiralari degan to'plamni ko'rib qoldim. Hali hech qayerda nashr qilinmagan, chiqaveradi-da, nashr qildirilmagan. Uni ko'chirib bo'ldim. U Toshbosma holida edi, uni ko'chirib bo'ldim. Endi qarang-da, uni ko'chirib bo'lgandan keyin ishim bo'ldi deb o'ylaysiz-a? Uni so'z bosh qismida Oybek to'plagan, so'z bosh qismida Oybek yozyaptiki, Yangi yo'l jurnalidagi o'sha paytdagi shoiralarni she'rlardan yig'ildi deb. Yangi yo'l jurnalini ko'rasizmi keyin? Yangi yo'l jurnalini oldim. Jurnalni olsam, u 25-yildan 30-yilgacha nashr qilingan jurnal ekan. Jurnalni ochsam, xotin-qizlar haqidagi shunaqa zo'r jurnal ekan. Ayni davrda 20-asr boshlarida ilm unaqa taraqqiy qilmagan, ayollar savodsiz bo'lgan, orqada bo'lgan degan tushunchalarimni yer bilan bitta qilib tashlagan shu jurnal. Chunki jurnalni shunda ochsam, chet ellarda degan rukni bor. Afg'on ayollari haqida, Hindiston ayollari haqida, Yapon ayollari haqida shunaqa daliliy ma'lumotlar keltirilyapti. Emlashni foydalari haqida, emlashni zararlari haqida, tibbiyotda emlash qo'lda qanaqa belgi qoldiradi, rasmlari bilan qo'ygan. Yoki texnik yutuqlar, yoki geometriyaga oid masallar berilgan jurnalda. Hammasi xotin-qizlar jurnali ekan bu. Ichini ochdim. Uni hammasini birdan o'qish iloji yo'q. Keyin adabiyot rukunini ko'rib chiqdim. Bu endi majmua bilan solishtirish uchun. Majmuani ko'rib bo'lganingizdan keyin boshqa shoiralar kelib chiqadimi? Uni o'rganishni boshlaysizmi? Yana kirib ketaverasiz ichiga. Endi uni ko'rayotgan paytimda yana jurnalning ichida o'zim anchadan beri qidirib yurgan yana bir kitobga ko'zim tushdi. Uni endi 60 betini ko'chirdim endi. Ilmda ochko'zlik shu bo'lsa kerak-da, o'zimdan ba'zan xafa ham bo'lib ketaman. Sa'diyni amaliy va nazariy adabiyot darsiga degan darslik 20-asr boshlaridagi kitobini topib oldim-da. Fitrat bilan parallel yaratgan-da uni. Fitrat o'zbek adabiyoti haqidagi adabiyot qoidalari darsligi bor. Shu bilan parallel yaratilgan. Qofiy haqidagi qismni o'rganayotganda o'zi shu asarni to'liq holini ko'rishim kerak ekan, chunki adabiyot nazariyasiga oid kitob ekan deb qidirganman. Topolmaganman o'sha paytda, rizqi shu paytda ekan-da, demak. Shu qidirayotgan paytimda umuman payti bo'lmagan paytda chiqib qoldi. Lekin uni ham tashlab ketish niyatim yo'q. 60 betini ko'chirib qo'yganman, keyin qolganini ham ko'chirib nashr qildirish niyatim bor. Mana chiqaveradi. Yoki uni ko'rayotgan paytimda birdan kitob kelish kerak. Endi ular kutubxonadagilar kitob olib chiqayotgan paytda bekor o'tirmaysiz-ku. Yana kompyuterni qanaqa qo'lyozma nusxasi bor ekan deb bunda ko'rib tursam, Mashrab degan jurnalga ko'zim tushgan masalan. Ular bunda ichini ochsam, buni ichidagi rasmlar, mushtim bizdagi mushtim jurnalini juda chiroyli varianti ekan-da, Zarafshon gazetasiga qo'shimcha yaratilgan jurnal ekan. Shunaqa she'rlari, shunaqa qochirimli gaplari, shunaqa kulgili rasmlari, ijtimoiy satirik yo'nalishdagi asarlari ko'p ekan. Endi juda katta ekan. O'tirib o'qishga unga ancha muddat ketadi. Ovaldim endi uni. To'lig'icha ovaldim. Endi uni zaxiraga olib turibman. Keyin o'rganaman deb. Mana chiqaveradi-da keladigan. Yoki mana doktorlik ishim qofiya bo'lgan. Qofiya bo'yicha risolalarni qiyoslaganman va qancha bizda o'zbek tilida o'sha qofiya mumtoz qofiya bo'yicha risola yozgan olimlarning asarlari deyarli 90% nashr qildirilmagan. Bitta Jomining risola qofiyasi nashr qildirilgan, xolos. Qolganlari nashr qildirilmagan. Men rus tilidagi varianti, tojik tilidagi varianti, Eronda chiqqan fors tilidagi variantlari bilan qiyosiy o'rganishga majbur bo'lganman yoki o'zini qo'lyozma nusxasi bilan o'rganishga majbur bo'lganman. Uni ular katta risola emas. 40 betlik, ba'zi 80 betlik, ba'zi 100 betlik risolalar. Uni tarjima qilish bo'ynimda turibdi. Uni ichiga kirgandan keyin uni tarjimasini agar hammasini qilib bitta qofiyaga oid majmua shaklda bersam, ham butun manba taqdim qilingan bo'ladi va atrofdagi ertaga talabalarimiz, o'zimizni farzandlarimiz
Adabiyot tarixi bo'yicha adabiyot nazariyasi bo'yicha o'rganayotgan talabalar uchun yaxshigina material bo'ladi. Chunki o'zim qiynaldim-da bunda. Chunki oldimga matn qo'yganman, bittasi rus tilida, bittasi tojikcha kiril alifbosida. Tojik o'zining alfabetini uni ham farqi bor kiril alifbosidan. Bittasi Eronda o'sha fors yozuvida turibdi, bittasi o'zbekcha turibdi, bittasi arabcha turibdi. O'zim ayni vaziyatda qiynalganim uchun ham shuni nashr qildirmoqchiman. Chunki kichkina farzandim hali 6 oylik edi. Uni onamga olib berardim, ukamlarnikiga olib berardim-da. Keyin uyga kelib matnni ochardim. To matnning ichiga kirib, bitta gapga tushungunimcha nechta yozuv, nechta tilda turibdi. Soat 12 bo'lardi. Keyin uni ilmiy jihatdan yozib, taqqoslab, qiyosini xulosa qilib chiqargunimcha 3 bo'lardi-da, yarim bet yoki 1 bet yoki 5 bet yozardim. Keyin yana bolamni olib kelardim. Eng nimasi, lekin buni ham qiyinchilik deb nima qilmayman, qabul qilmayman. Yaxshi bo'lgan bo'lsa, yaxshi paytlarim edi deyman, chunki ilm ichida yurgan paytlarim deyman baribir. Keyingi kuni yana xuddi shu vaziyat takrorlaganda, keyingi kuni yana o'sha kitob ichiga kirgunimcha, bo'lmasa kecha kirganman shuning ichiga. Yana shuncha vaqt o'tardi. Chunki ilmiy edi. Juda shu jihatdan tushunishga manbalarida tarjima yo'qligida qiynalganman. Agar ikkita til bo'lganda eplasiz bo'lardi yoki qaysidir tilni mukammal holatda bilganimda ham baribir bittasi chala to'liq bilmaganimiz endi bu kamchilik sifatida. Shu shunaqa qiyinchilik bo'lardi, lekin har holda bir 6 oy davomida bitta qismini mana shunaqa holatda borib kelib, kirib ichiga. Hozir o'ylasam yozgan paytim 3 soat ekan. Ertalab 9 dan to 5 gacha o'tirgan bo'lsam 3 soat yozgan ekanman, qolgan paytda ichiga kirishimga ketgan ekan. Shu shunaqa vaziyatda bir 6 oyda shunaqa qiynalib yozganman. Keyin u yog'i tushunib bo'lganingizdan keyin, ichiga kirib bo'lganingizdan keyin, qayerda nima borligini bilib bo'lganingizdan keyin oson bo'ladi u yog'i keyin. Keyin bu yuqorida aytdim-ku, ilm umman bo'lgandan keyin ichida hammasini qibildim deb turgan paytingizda yana nimadir manba kelib chiqadi, uni ham ko'rishingizga to'g'ri keladi. Baribir to himoyaga qadar nimadirlarni ko'rmagan bo'lasiz baribir. Keyin ko'rasiz, keyinga asrab qo'yasiz deb o'rganasiz-da baribir. Hammada shunaqa bo'ladi baribir. Chunki to'liq holda xulosa chiqarib, to'liq hamma manbani ko'rish imkoni yo'q. Qayerdadir nimadir manba borligini bilmasligingiz mumkin. Masalan, bitta manbani topishim o'ziga deyarli 1 yilcha vaqt ketgan. Atolloh Husayniyning Risola-i Qofiya risolasini qidirishimga 1 yilcha vaqt ketgan. Hech qayerdan topmaganman. Oxiri Eronda nashr qildirilgan ekan va shu Erondagi nashrni uni ham topilishi qiziq bo'lgan. Nechta olimdan Tojikistondagi, Qozog'istonda, Turkiya, Erondagi olimlardan so'raganimda ham topishib berisha olmaganda va bir magistr talabamizni o'sha Eronda do'sti bo'lgan. O'sha do'stiga iltimos qilgan, qarang, umuman ilmga aloqasi bo'lmagan odamlar orqali topyapman. U sotuvda bo'lgan. Ko'pchilik qo'lyozmadan qidirganda, qo'lyozmadan topa olmagan. Sotuvda bo'lgan, sotuvga kirib anaqa sotib olgan uni, keyin rasmga tushirib jo'natgan. Keyin uni rasmini yopishtirib, keyin o'rganganmiz. Hozir ham turibdi qishiq bo'lib rasmlari. Maylida matn ko'rinsa bo'ldi. Shu matnni keyin o'qib, chunki asosiy obyektim bo'lganda-yu. Keyin manba sifatida qo'shganmiz. Ana o'shalarini tarjima qilish niyatim bor. Xudo xolasa qancha manbalar turibdi. Qofiyaga oid yoki matbuotga oid. O'zi hozir qaysidir yo'nalishga kirib ketib qolsam, bu yo taraf qolib ketdi deb siqilib ham qolib ketadi odam. Chunki hozir matbuotni ichiga kirib ketib qoldim, jurnallarni ichiga ketib qoldim. Shuni ko'chirishim kerak, shu haqida bir nima yozishim kerak, tadqiq qilishim kerak deyapman-u, lekin baribir yelkamda nimadir og'ir bosib turibdi, halovat yo'q. Nimam qolib ketyapti bu yo tarafdan? Chunki unda ham qarzim bor-da qofiyadan. Manbasidan qarzim bor, ularni nashr qildirishim kerak degan qarzim bor. Xudo xolasa, endi Alloh umr bersa, qilmoqchimiz harakatda. Endi to'g'risini aytaman, men o'zim ishlayotgan universitetdan, ayni muhitdan, qizlarni tarbiyasi, ilmi, salohiyati jihatdan qoniqishim bor. Nimaga? Chunki aksariyat holatda bu sohaga to'g'ri filologiya sohasida qizlar ko'p o'qiydi. O'g'il bolalarimiz ham bor, lekin biz darsga kirgan paytda biz endi dars jarayonini bilamiz. Darsdan tashqarida qizlarni ahvoli, ularni yurish-turishida qaysidir ma'noda uzoqroq bo'lamiz. Xabarimiz bor, lekin baribir uzoqroq bo'lamiz dars jarayonidagi. Bugungi kunda nafaqat qizlarni, yigitlarni, umuman yoshlarni xursand, mani xursand qiladigan bitta jihati bor. Hozir
ilm yo'lida talabalarimiz, umuman qizlarimiz ilm yo'lida bizani muhitda borishyapti. Til o'rganishga bo'lgan munosabat, masalan, ingliz tili borasida ham yoki dars jarayonimizda darslarga tayyorlanish jihatida ham nazarimda qizlarimizdagi salohiyat ham, qizlarimizdagi o'qish ham, o'zini tutishi ham, tarbiyasi ham juda yaxshi. Biz kafedrada ustozlar o'tirgan paytimizda eng ko'p qaynonalar qizlarini bizdan so'rab keladi. Biz ilmdan tashqarida mana shu sovchilik bilan ham shug'ullanamiz deb qo'yma hazillashib ustozlar. Chunki qizlar ko'proq o'qiganligi uchun shu so'rab kelishadi-da, mana shu qiz qanaqa deb. Va aksariyat kelinlar ham va tanlanadigan qizlar haqida ham ijobiy fikrlar bildirishadi keyin bizga. Baribir bunda oilani ahamiyati juda katta. Hamma oilada ham juda zo'r muhit yoki juda yaxshi tarbiya yoki ilm sohasi yaxshi bo'lmasligi mumkin, lekin bitta narsani tan olish kerakki, oliy ta'limga topshirgan o'quvchi qiz yoki o'g'il bola umuman yosh bo'ldi, ilm unga kerak ekanligini bilib kirgan o'quvchi bo'ladi-da. O'shaning uchun har holda maktabda o'qiyotgan yoki litseyda o'qiyotgan o'quvchi bilan universitetda o'qiyotgan talabani o'rtasida farq bo'ladi, chunki ular o'qishni tanlab kirgan bo'ladi. Bo'ldi, bu birinchi yutug'i shu. Shu orqali ham o'zi tarbiyalanib boradi. Va birinchi kursdan to 4-kursgacha ham keyin o'zi ilm tarbiyalab qo'yadi. Kitob ichiga kirasiz, kitobni o'qiysiz, uni ichidagi tasavvurlar, taassurotlar baribir bolani tarbiyalaydi. Adabiyot atomdan kuchli deyishgani bejizga emas-da bu. Bolani ichiga kirib oladi va uni tarbiyalaydi. O'shaning uchun bizdagi qizlardagi tarbiya, ularni o'qishi, oiladagi holati nazarimda juda yaxshi. Chunki darsga jarayonda kirganimizda ham bo'lishi mumkin, erkatoylari bo'lishi mumkin, boshqasi bo'lishi mumkin. Lekin bu faqat erkatoylikda ko'rganman. Lekin qolgan holatda shunchaki diplom uchun o'qiydigan qizlar kam, kamroq juda. Balki boshida faqat diplom uchun o'qirman deb kirar, lekin ichiga kirgandan keyin o'qishga majbur bo'ladi va shuni ichida tarbiyalanadi, shu asosda keyin katta bo'ladi. Va o'zi bilasizmi, insonni qaysidir darajaga yoki qaysidir mutaxassisligini tanlashiga ustozlar sababchi bo'ladi. Kimgadir maktabda havas qiladi va o'sha mutaxassisni tanlaydi yoki atrofida kimgadir tog'asiga, ammasiga, ustoziga havas qiladi va shuni keyin amalga oshirishga harakat qiladi. Va biz ham harakat qilamizki, dars jarayonida bizani o'zimizni eng asosiy falsafamiz bor, o'zingdan yo'q narsani boladan talab qilmagin deb. Chunki shu narsaga o'zingiz namuna bo'la olmasangiz, baribir bola siz aytganingiz qilmaydi. Shuni o'qing desangiz ham o'zingiz o'sha narsaga javob bera olmasangiz o'qimaydi. Mamnaqa yurgan, tarbiyali bo'lgan yoki mamnaqa bo'lsin desangiz ham agar o'zingizda bo'lmasam foydasi bo'lmaydi. Chunki men o'zim ham eshikdan kirayotganda eshikni taqillatib ko'raman. Men o'zimni darsim bo'lsam ham eshikni taqillatib ko'raman. Bolalar ham bir marta, ikki marta ko'rgandan keyin shunaqa qilib taqillatib kiradi. Shart emas aytish. Yoki dars o'tayotgan paytda o'tirsam maylimi deb so'rayman. Bo'lmasam o'tirsam bo'laveradi-yu. O'tirsam maylimi deb so'rayman. O'shanga qarab bolalar ham keyin o'shanga qarab nima qiladi? So'ragan, so'ramasangiz ham o'zingizni ko'rsatib bersangiz shu narsaga amal qiladi, boshqa iloji bo'lmaydi. Va insonga yaxshi narsa motivatsiya, uni maqtashingiz, uni rag'batlantirishingiz, unga yaxshi namuna bo'lishingiz va eng asosiysi o'qib turib, ilm olib turib, ilmga ega bo'lib turib eng yaxshi yashash mumkinligini ko'rsata olsangiz, bo'ldi, orqangizdan ergashadi. Nima uchun? Chunki insoniyat yaxshi yeyishni xohlasa, yaxshi kiyishni xohlasa, yaxshi orom olishni xohlasa, baxtli bo'lishni xohlasa, o'zi insoniyat shu ilm deylik, ilmdan tashqaridagi odamlar yaxshi yeyishni xohlayman, yaxshi kiyishni xohlayman, baxtli bo'lishni xohlayman, bu mashinalarda yurishni xohlayman deydi-ku. Shunaqa narsalarni orzu qilib yurgan bo'lsa ham, ilmli bo'lsa unaqa bo'lmaydi degan tafakkur bo'lsa, haqiqatda ilm bilan ajratib qo'yadi. Lekin ilmli bo'lib turib ham shu narsani qilish mumkin degan narsani ko'rsatib bera olsangiz, orqangizdan ergashadi. Hamma jihatdan ergashadi. O'shaning uchun o'ylaymanki, qizlarimiz yoki yoshlarimiz, umuman farzandlarimiz hayotda o'zini o'rnini topmoqchi bo'lsa, haqiqatan baxtli bo'lmoqchi bo'lsa, ruhiy jihatdan taskin olmoqchi bo'lsa, hamma narsani ilmdan izlash kerak, ilmdan qidirish kerak. Chunki ruhiy orom olish uchun ham, tan oromi uchun ham baribir
ilm juda kerakli narsa. Qachon ichiga kirsa bilishadi. Bo'lmasa, mani gapim quruq gap bo'lib qolaveradi. Chunki biz ham bakalavr bo'lgan paytimizda, student bo'lgan paytimizda ustozlarimiz aytishardi. Men bir kitobni o'qisam, men bunaqa qilsang, keyin vaqting yetmaydi bularni o'qishga yoki keyin ertaga o'zing qidirib yurasan shu kitoblarni topa olmay yoki ustozlarni topa olmay qidirib yurasan deyishgan paytda ishonmaganmiz. Ma'lum ma'noda gaplarga to'liq rioya qilmaganmiz. Hozir pushaymonman shu harakatimdan. Agar yana qayta o'sha bakalavrda o'qib yurgan paytim kelganida edi deyman. Qancha ish qilgan bo'lardim men, vaqtimni bekorga sarflaganman deyman haligacha. Chunki hozir til o'rganish imkoniyati ko'p-ku bizda. Bizda u paytda til o'rganish imkoniyati unaqa yuqori emas edi, talab ham yo'q edi-da unga. O'shaning uchun e'tibor bermaganmiz. Va lekin qarangki, o'sha davrda o'zimiz bilan parallel o'qigan kurslarda yoki bizdan pastroqda yoki bitta yuqoriroqda o'qigan kurslardagilar o'zi uchun til o'rganib yurganlar hozir xorij universitetlarida biz universitet bilan parallel ravishda ishlayapti. Demak, ular baribir pog'ona yuqori bizdan. Demak, shu narsani to'g'ri anglab yetgan. Baribir qiyoslasangiz farqi bo'ladi. Xullas, qilayotgan paytda o'quvchi ham, talaba ham, yosh ham qilayotgan paytda bunda tanasiga o'ylab ko'rish kerak. Kim uchun qilyapsan o'zi? Masalan, sen o'qiyotganing yoki sen yeyotganing yoki sen ota-onangni gapini qilmayotganing, atrofdagilarni gapini qilmayotganing atrofdagilarga hech qanday salbiy ta'sir qiladi, lekin otang, ota-onang uchun yo boshqalar uchun hech qanday ijobiy yoki salbiy unga foydasi ham, zarari ham yo'q mundoq qaraganda. Hammasi o'ziga-ku. Shuni anglab yetsa bo'ldi. Qilayotgan paytda o'zi uchun qilsa, o'zini kelajagi uchun. Bo'ldi, men o'zim uchun qilyapman. Mani qilayotgan ishim boshqalarga nima kerak bunda olib qaraganingizda. Shuni singdira olsangiz bo'ldi. U yog'i qiyin emas. O'shancha qilayotgan paytda ishni boshlayotgan paytda o'zim uchun. O'zim uchun. Desa, endi xudbilik borasida emas, o'zim uchun. Chunki jamiyatda bitta odam baxtli bo'lsa, bitta odam ilmli, savodli bo'lsa, tabiiyki atrofdagilarga uni ijobiy ta'siri bo'ladi, ipi bo'ladi, yaxshilik ipi, ilm ipi bo'ladi va tabiiyki u ergashadi va boshqa yo'llarni ham ochib ketaveradi. Muhimi o'zi uchun yaxshi narsani tilash kerak, o'zi uchun harakat qilish kerak. To'g'risini aytganda, til o'zi aslida millatning kimligini, qanaqa darajada ekanligini, boshqa mamlakatlar o'rtasida, dunyo miqyosida o'sha millatni qanday mavqeda turganini ko'rsatib bera oladigan asosiy kuch o'zi tilda hisoblanadi. Bizda tilda og'riqli nuqtalarimiz bor, yo'q emas. Chunki buni qayerdan bilishimiz mumkin? Insonlarimizni imlo bo'yichagi savodsizliklari yoki so'zlashuvdagi e'tiborsizliklar orqali bilishimiz mumkin. Mutaxassislar doirasida bunday muammo yo'q, chunki ular mutaxassis, bu sohani yaxshi bilishadi va yaxshi bilgandan keyin o'zining sohasini yaxshi ko'rgandan keyin uni rivoji uchun harakat qilishadi. Lekin xohlaysizmi yo'qmi? Xalq orasida yoki insonlar o'rtasida, yoshlar o'rtasida tilga bo'lgan munosabatda haqiqatan achinarli ahvollarimiz bor. Ba'zilar aytishadiki, mana xorij tilini o'rgangandan ko'ra biz o'zimizda ham shunaqa vaziyat bo'lganda, biz magistraturaga kirishimiz uchun sertifikat talab qilishyapti ingliz tilidagi. Nima biz boshqa tilni sertifikatini tilini o'rganishimiz shartmi? Undan ko'ra o'zimiz tilimizni o'rgansak bo'lmaydimi? Deb boshlang'ich nuqtasida juda katta e'tiroz bildirishgan. Talabalarimizni o'zi endi. Shaxsan meni o'zim fikrimga keladigan bo'lsak, men xorijiy til o'rganishini har doim qo'llab-quvvatlaganman. Chunki tilni bilding degani o'sha millatni qadriyatini bilding degani va har qayerda o'zingni tuta olasan degani. Chunki bitta tarjimon o'rtada turib qancha yolg'on ma'lumotlarni yetkazish mumkin, buni ko'p ko'rganmiz o'zi. O'shaning uchun tilni bilish, bilasizmi, tilni bilgan odam o'zi shunda ham tilga mas'uliyat bilan yondashadi. Mana masalan ingliz tilini o'rganayotgan odam boshqa tilga ham mas'uliyat bilan yondashadi o'zi aslida. O'shaning uchun tilni, boshqa tillarni bilish milliy tilni bilishga salbiy ta'sir ko'rsatadi degan fikrdan umuman yiroqman bu narsadan. Endi o'zimizni o'zbek tili borasidachi. O'zbek tili borasida ham haqiqatan ijtimoiy jihatdan, siyosiy jihatdan juda yaxshi normalar qabul qilinishi kerakki, unga mas'uliyat bilan munosabat bildiradigan odamlar hech bo'lmasa qonun doirasida belgilab qo'yilgandan keyin shunaqa odamlar ko'payishi uchun.
Endi bilasizmi, bu narsa haqida hozir ko'p gapirilyapti-ku, mana tilda, mana yozuvlarimiz, shunaqa kanallarimiz bor, reklama so'zlarini yozib tashlashadi, xato so'zlarni uni men o'zim o'qiya olmayman, yoki SMSlar jo'natishadi, xato yozilgan bo'ladi, yoki ruscha so'zlarni qo'shib tashlashadi, yoki ingliz tilidagi so'zlarni qo'shib berishadi. Shular bunaqa muammolar ko'p, hozir ham gapirishadi. Endi buni odam o'ziga bog'liq deb o'ylayman baribir. O'zini yaxshi ko'radigan, millatni yaxshi ko'radigan, o'zini ona yurtini yaxshi ko'radigan, o'zini onasini, otasini, vatanini yaxshi ko'radigan bola tarbiyalasak tiliga be'tibor bo'lmaydi baribir u. Hozir qonun bo'ldi. Qonun joriy etilgan, hamma qonun joriy etilgan. Oliy ta'limda yoki radio televiziyada yoki ommaviy axborot vositalari yoki hamma hududda majlislarda, yig'ilishlarda o'zbek tilida hujjatlar o'zbek tilida qilinsin, hatto lotin grafikasida qilinsin degan qonunlar bor. Faqat uni amaliyotida muammolar bor uni amaliyotida. Ana shu joylardagi amaliyotida qonunlarga zid qilinayotgan yoki o'sha ba'zi joylarda kirillda ketayotgan yoki rus tilida ketayotgan hujjatlarni qilayotgan odamni o'zida bo'lmasa foydasi uni aytganingiz. Bizikilar aytishadiki, rus tilida o'tilgan kirill alfabosida bo'lgan bu narsa u odam ketdi. U o'zidan keyingi odamgidan shuni talab qilgan, u ham rus tilida yozadigan bo'lgan. U ham o'zidan keyingisidan shuni talab qilgan, u ham. Bu ip kelyapti. A boshidagi odam agar shuni o'zbek tilida yoki lotin grafikasida qilinishni talab qilsa, pastdagi ip ham xuddi shu shaklda ketadi lekin. Faqat uni boshlang'ichidagi odam boshlab berish kerak. Bu vatanparvar bo'lish kerak. Bo'ldi, boshqa iloji yo'q. Masalan, men hozir ingliz tilini o'rganayotgan bolamga, ingliz tilini o'rganayotgan talabamga yoki hali endi qoni qaynoq bo'lib turgan, go'yoki rus tilida yoki ingliz tilida boshqa tilda qo'shib gapirsiz, zamonaviy bo'ladi degan tushunchaga ega bo'lgan bolaga bu gapni vatanparvar bo'lish kerak degan gapni, bunaqa bo'lsa zamonaviy bo'lmaysan degan gapni uqtirganim bilan foydasi yo'q, chunki muhit shunaqa uni yosh bolachalarni aynan o'sib kelayotganlarni muhit shunaqa, u bizda ham bo'lgan bu narsa. Bu demak vatanparvarlik ruhi bo'lmasa, oilada bo'lmasa, o'zbekcha gapirish kerak yoki yozganda. Masalan, men o'zim shaxsan SMS yozsa, kim farzandlarim nima deyuraman. Yozadi, qaytaraman, nima? Qaytaraman, nima? Keyin oxiri oyi deb telefonda SMSda so'roq qo'yib yozadi. Nima deyman yana? Agar xato yozsa, to'g'rila deyman. Agar to'g'ri o'ziga kerak narsani so'raydi, masalan, bu narsa olib borishim kerak bo'ladi yoki boshqa narsa qatishib kerak bo'lsa, atay tushmagan yopib turaveraman. Nima? Nima? Deb so'rayveraman. Keyin oxiri lug'atni qidirib majbur bo'ladi. To'g'rilab yozishga majbur bo'ladi. Keyin tushunarli deyman. Keyin olib boraman. Keyin oxiri majbur bo'ladi. Lekin o'shanda ham qarang. O'rtoqlarga yozsa, do'stlarga yozsa, o'sha shevasida yoki o'sha ruscha so'zlarni ishlatib yozaveradi. Lekin menga yozayotgan paytda shunaqa yozishga majbur bo'ladi. Bo'ldi, hech bo'lmaganda bitta odamga shunaqa yozishga majbur bo'lyapti-ku. Demak, shu so'zni qaysidir ma'noda to'g'ri yozilishini o'rgatishga majbur qilyapman-ku. Mayli, o'rtoqlarga balki shu yozuvni yozishga uyalar va keyin men aytaman, o'rtog'inga ham to'g'ri yozgin desam, keyin ular ham to'g'ri yozishga majbur bo'ladi. Shu shaklda qilmasak boshqa iloji yo'q. Odam o'zida bo'lmasa foydasi yo'q. Unday qilish kerak, bunday qilish kerak deganini qarorlar bor, farmonlar bor, ijro etilyapti, qilinyapti. O'zingizda bo'lmasa umuman foydasi yo'q lekin. Menimcha.